biz karantin normalarini qabul qilib juda katta intizom tartib bilan qattiqqo'llik bilan har safar bu masalalarga alohida urg'u berib chora tadbirlar ko'rib tibbiy xodimlarimizni jasorati mehnati fidoyiligi bilan bu masalani qattiq jilovlab turuvdik pandemiyaga qarshi kurash shu bilan birga iqtisodiyotni tiklash bo'yicha chora tadbirlar qabul qilishga kelishib olib biz ko'p masalalarni yumshatish bo'yicha choralar ko'rdik albatta choralarni ko'rganimizni katta natijasi bo'ldi mana iqtisodiy o'sishlarni joylardagi kambag'alchilikka qarshi kurash ishsizlar sonini qisqartirish juda ko'p sohalarni iloji boricha shuni tiklashga harakat qildik yerda ham hali muammolar bor u masalani hozir alohida muhokama qilamiz lekin shu bilan birga bülə, mana o'zlaring ko'rib turibsizlar kun sayin o'zbekistonda shu kasallik bilan zararlanish soni ko'payib boryapti chet ellardan shu bugungacha to'qson mingdan ko'p fuqarolarimizni qaytib olib keldik yana bir marta bugun xalqimizga murojaat qilib aytmoqchimanki chet eldagi qolgan hamma fuqarolarimizni albatta olib kelamiz bugun topshiriq berdik chegaralarda ayniqsa qozog'iston bilan rossiya chegarasida bo'lgan fuqarolarimizni tizim bilan tartib bilan albatta ularni olib kelamiz lekin bitta narsani bilishlari kerak hozir zararlanganlar soni ko'payib ketganligi uchun mana maxsus komissiya qaror qabul qildi 10-dan 1 avgustgacha juda ko'p masalalarda cheklov o'rnatishga majburmiz agar zararlanganlar shu tarzda ketaversa viloyatlarimizda ham markazimizda ham shifoxonalar hali bunday ko'p zararlanganlarni qabul qilishga tayyor emas lekin bitta narsani bilinglar bizda hamma zaxiralar mavjud mana zangatada katta shifoxona qurdik kechadan boshlab u shifoxona odamlarni qabul qilib boshladi o'zlaring ko'rdilar juda katta karantin zonalar nafaqat o'rta saroydagi viloyatlarda ham tayyorgarlik qilganmiz alohida alohida kasalxonalarda ham tayyorgarlik qilganmiz lekin agar biz hozir maxsus komissiya qabul qilgan choralarni ko'rmas ekanmiz kasalliklar va o'lim ko'payyapti ochiq gap o'zbekistonda o'lim ko'rsatkichi eng past edi lekin mana shu oxirgi o'n kunda o'lim ko'rsatkichlari ham kun sayin o'sib boryapti mani shu tashvishga solib boshladi agar hozir odamlarni hayoti bilan bog'liq narsalarga biz e'tiborni susaytirsak ertaga aholimiz yaxshi bo'lmaydi biz o'zimiz özümüz, o'zimizni asrashga saqlashga e'tibor bermayapmiz mana bozorlarni ochdik to'ylarga ruxsat berdik o'ttizta odam bilan o'tkazish lekin o'ttizta odam bir yuz o'ttiztaga ko'payib ketyapti joylarda oddiy talabga e'tibor berilmayapti mana shuni inobatga olib maxsus komissiyani qarorini hamma bajarishi shart buni tagida juda katta yuksak mas'uliyat yotibdiki odamlarni xavfsizligi bilan odamlarni sog'lig'i bilan bog'liq bo'lgani uchun biz maxsus komissiyani qarorini bajarishga majburmiz mana bugun tibbiyot xodimlarimiz oynai jahonda juda mukammal qilib javob berdilarki hech qanday savolga o'rin yo'q yana bir marta man ogohlantirmoqchimanki kasallikni yashirish bilan uyda o'zlari davolanish bilan juda katta o'zimizga o'zlaringga xavf xatar tug'diryapsizlar oilamizga farzandlarimizga ota onamizga nuroniylarga xavf xatar tug'diryapmiz mana shu bizda bo'lgan oxirgi ma'lumotlar yaqqol shuni ko'rsatib turibdi shuning uchun hamma viloyat hokimlari erta indin mutasaddi viloyat shahar mutaxassislar bilan birga yana bir marta o'n beshinchi o'n oltinchi marta qanday xalqimizga murojaat qabul qilgan bo'lsalaring shunday murojaat qabul qilasizlar har bir viloyat rahbari sizlar o'sha yerdagi elni boshisizlar elimizga alohida qilib o'z farzandlaringga o'z otalaringga o'z singlilaringga murojaat qilganday murojaat qilish kerak o'zimiz o'zimiz sog'lig'imizni asramasak o'zimizni farzandimizni ota onamizni qarindoshlarimizni hech kim asrab bermaydi buni hammasi o'zimizga bog'liq bir qattiq narsani talab qilganimiz yo'q shu karantin normalarini o'rgandikku biz tajriba orttirdikku biz hammamiz salgina jilovni qo'yib yubordik ochiq gap juda katta choralar ko'ruvdik dunyo hamjamiyati tan oluvdi o'zbekistondagi tizimni biz majburmiz bu cheklovlarni qilishga ogoh bo'lib ziyrak bo'lib metin intizom bilan temir intizom bilan albatta biz buni yutamiz lekin birlashib hammamiz bir bo'lib to'g'ri tushunsak natija biz kutgandek bo'ladi ommaviy axborot vositalariga yana bir marta minnatdorchilik bildirmoqchimanki ular xalqimizga hamma muloqotlarni mutasaddilarni bergan hamma takliflarini xalqimizga yetkazyapti har bir soha bo'yicha mutasaddi tashkilotlar birinchi rahbarlari ommaviy axborot vositalari bilan uchrashib xalqimizga har bir cheklovni nima uchun qilganmiz bu cheklovlarni qanday qilib bajarishimiz kerakligini tushuntiradi shu Şu bilan birga biz iqtisodiyot tarmoqlarini to'xtatmaymiz qanday og'ir bo'lmasin biz birinchi kundan boshlab bir necha marta bu masalaga qaytayapmiz mana shunday sharoitda yashash ishlashga o'rganishimiz shart